Rugby kombinati sport majmuasida mezbon jamoaga 0-1 hisobda imkoniyatni boy bergandi. O'shanda o'rtasidagi bahs edi. O'tgan mavsumda bir-biriga ancha tanish bo'lgan ikki jamoaning o'yini nima nazarda tutayotganligini yaxshi bilasiz. Ular bilan birinchi o'rinda bormoqda. Endi to'g'ri, ya'ni kim mana shu Navbahordan bunaqa ochkolar yo'qotish bilan mavsum boshlashini ko'pchilik kutmagan bo'lsa kerak va bejiz Andijonning natijasiga alohida urg'u berganim yo'q, chunki jadvalda birinchi o'rinda borayotgan jamoaning yoniga bugun OKMK jamoasi qo'shilishi mumkin. Agar bugun OKMK Surxon mezbonlik qiladigan bahsda g'alaba qozonadigan bo'lsa, kamida ikkinchi o'ringa ko'tariladi. Hozir OKMK egallab turgan o'rin 5-chi o'rin bo'lib turibdi. 8 ochkosi bor OKMKni 4 ta o'yindan keyin 8-chi ko'rinishda, chunki termizliklar Surxon jamoasi vakillari 14 ta jamoa orasida eng oxirgi o'rinda 14-chi o'rinda borishmoqda. Bor yo'g'i bir ochkolari bor. Yerda Surxon jamoasi. Hozir Surxon dastlabki hujumni tashkil etishga harakat qilinyapti va uni ko'zlab mavsumga kirishdi. To'g'ri, start juda muvaffaqiyatli emas, lekin baribir maqsad chempionlik Navbahorda. Navbahor mezbonlik yo'q o'yinni davom ettirsa bo'ladi. Top jarimadan ular ham yo'nalishni yopishdi. Bu uning aybi emas, chunki to'p ancha yuqoridan kelganda to'y yetib kelguncha ham vaqt o'tdi. Bosh bilan berilgan zarba Shkirbichga tegishli. Biroq darvozabon Dilshod Yo'ldoshov to'pni egallab olyapti. Bir emas, bir nechta gollarni rasmiylashtirgan, hatto burchakdan to'g'ridan-to'g'ri darvozaga yo'llagan paytlari bo'lgan. Shtakcha alanda ruxsat berildi. Qosimov to'pni jarimadonga yetkazib berilyapti. Qancha qulay vaziyat edi hozir. Yana bir bor ko'raylikchi. Yo'q, bu nuqtadan aniq baho berish qiyin. Ofsayd bormi yoki yo'qmi? Oybek Rustamov boshlagan hujum, Shkirbich bosh bilan zarba. Milian Shkirbich. Olisdan zarba. Bevosita ichkariga kirib qandaydir harakatlarni amalga oshirishga imkon bo'lmayapti. Ikkala jamoada ham deyarli bir xil. Asosan o'yin jarayoni maydon markazida, axyon-axyonda raqib jarimadoniga yaqinlashib ichkariga kirmoqchi bo'lishmoqda. Tursunovning zarbasini ko'rdik biz. Ofsayd yo'q edi menimcha. Yosif Xurshid yo'nalishdagi o'yinchini olib tashladi va menimcha hozir to'pni qizg'andi Xurshid G'iyosov. Mana shu lahzada e'tibor bering, 95-chi raqamiga siz Shkirbich qayerda turganda bir o'zi himoyachilar shoshib qolishdi. Yana bir bor ko'ramiz. Boshirog'dan ko'rsak, mana o'sha nuqta. Himoyachini chalg'itdi. Menimcha o'tkir burchakka ostida. Mana bu kadr yaqqoroq namoyish etib beradi. Zo'r o'tdi mana bu yerda. Yaqinlashdi. Bu top uzatish emasdi. Bu zarb bilan topni darvozaga yo'llash edi. Butun e'tibori hozir topni darvozaga kiritishdan iborat edi. O'tkir bir daqiqa qo'shgandi shekilli. Ha, 1.5 daqiqacha o'ynashdi jamoalar. Soatiga qarab qo'yapti Rustam Lutfulim. Birinchi taym yakuniga yetganligini ma'lum qilmoqda. Futbol bo'yicha mamlakat chempionati O'zbekiston Superligasi 5-chi turidagi uchrashuv Toshkent shahridagi Paxtakor markaziy stadionida mezbon sifatida Surxon OKMKni qabul qilmoqda. Birinchi taymdan keyin 0-0 jamoalar darvozani ishg'ol eta olishmadi va mantiqa menimcha barchasi to'g'ri. Boisi birinchi taymda biz darvoza ishg'ol etiladigan darajada hujumlar ko'rganimiz yo'q. Teng-teng kurash shunga yarasha hisob kuzatilmoqda. Tanaffus. Bu
Muhtaram do'stlar, biz yana Paxtakor markaziy stadioniga qaytmoqdamiz. Futbol bo'yicha mamlakat chempionati O'zbekiston Superligasi 5-tur doirasida mezbon sifatida raqibini qabul qilayotgan Termizning Surxon jamoasi OKMKga qarshi bahsda ishtirok etyapti. Ikkinchi taym boshlanish arafasidamiz. Birinchi taymdan so'ng darvozalar ishg'ol etilgani yo'q. 0-0 hisobida ikkinchi taymni boshlashmoqda va ochig'i o'yinga yarasha hisob. Chunki biz bironta aniq zarba ko'rganimiz yo'q birinchi taym davomida. Yo'q, bitta zarba bo'libdi. Kuchsizroq zarba bosh bilan berilgan Shkirbich tomonidan. Siz sal oldinroq birinchi taymning takror lavhalarini kuzatganingizda o'sha lahzani ko'rdingiz. Bitta dona OKMKning zarbasi, lekin uni juda ham bir xavfli deb bo'lmaydi, chunki darvozabonga hech bir muammoni yuzaga keltirgani yo'q. Umuman olganda bir ko'ngillarni hayajonga soladigan darajada biron bir lahzani ko'rganimiz yo'q. Ikkita zarba bilan esda qoldi Surxon. Birinchi taym davomida o'yinning dastlabki daqiqasida Jahongirbek Abdusalomov jarima maydon tashqarisidan zarba amalga oshirganda bu birinchi daqiqada edi. Ustun yondan o'tib ketdi va taym o'rtalaridan biroz o'tganida Tursunov zarba amalga oshirdi. Uning ham zarba Shkirbichning kuchsiz zarbasi. Bittasida, ikkinchisida esa noaniq zarba edi Shkirbichni bosh bilan berilgan. Bitta lahzada Xurshid G'iyosov o'ng tomon hozir kechirasiz mana bu yerda balkim vaziyat bo'lar. To'pni tepish kerak va Surxon hisobni ochishga muvaffaq bo'lmoqda. 46 daqiqada nihoyat bitta vaziyatga ega bo'ldi Surxon. Nihoyat o'sha vaziyatni gol bilan yakunladi va nihoyat aniq zarba berdi Surxon jamoasi vakillari. 46 daqiqa 1-0. Reportaj boshida eslab o'tgandim, bugun shunaqa vaziyatga OKMK agar g'alaba qozonsa kamida ikkinchi o'ringa ko'tariladi, hatto yirikroq hisob bo'lsa birinchi o'ringa ham chiqib olishi mumkin degan pallamizda. Birinchi taymda bironta jiddiy vaziyat bo'lgani yo'q. Ikkinchi taymdagi ilk hujumni esa gol bilan tugatyapti Surxon. Chap qanotdan tashkil etilgan hujum, mana bu yerda to'p markazdan o'tib ketyapti. Sal bilmadim, Mirjalol Qosimovning o'yindan keyin 15-chi raqamdagi Oybek Rustamovga nisbatan e'tiroz bo'lsa kerak. Birinchidan qanotda mana bu Asadbek Karimovni o'tkazib yuborishdi. Ammo Karimovning to'p uzatishi qanchalik xavfli edi. Mana shu yerda Oybek Rustamov xotirjamroq o'ynasa bo'ladi-ku. Qarang. Karimov pas beryapti, kuchsiz. Tezlik pas. Rustamov to'xtatib olib tepsa ham bo'ladi. Yoki kuchliroq tarzda uzoqlashtirsa bo'ladi, lekin u to'pni to'g'ri raqibga topshirib qo'ydi. Natijada mana bu vaziyat gol bilan yakuniga yetyapti. Yana kim? Sinim yo'q, chunki Hamidjonov Hamid bergan bo'lsangiz borib javob bermoqchi edi unga. Salovatroq Sentuku Tursunovni yiqitganda ham Hamidjonov o'zicha tushuntirmoqchi bo'ldi, men bilan talash tortish deb. Hozir yaxshi vaziyat, ikkinchi golni ko'ramizmi? Zarba yo'q, bormi? Bor va 2-0. 56 daqiqa, 46 daqiqa va 56 daqiqa. Surxon jamoasi vakillari. Bu nimaga ishora edi bu? Nimaga shama qildi Asadbek Karimov? Hozirgina Mirjalol Qosimov futbolchilarni almashtirishni ko'zlab turgandi. Lekin VAR ko'rib chiqadi shekilli buni. Chunki birdaniga Lutfulin markazga dadillik bilan borayotgani yo'q. Ammo ofsayd borasida hech qanday bir muammo yo'q. Qo'lga tegdimi yoki yo'qmi? Mana shuni ko'rib chiqisharmikan Dmitriy Pletnev. Mana bu yerda, mana bu yerda qarang. Shuni hakamlar qanday baholashadi? Undan u yog'iga adashmasam muammo yo'q u yerda. Xo'sh, mana bu yerda Pletnev kelyapti. Shu yerda to'p qo'liga tegdimi yoki yo'qmi va hakamlar buni qanday baholashadi? Mening nazarimda sal tekkandek bo'lib tuyuldi ham, ammo buni to'pni qo'l bilan o'ynash sifatida qabul qiladimi referilar yoki yo'qmi? Mana bu nimaga ishora edi? Asadbek Karimovda ko'klam bahor. Oyunun ya.
ruxsat berildi. İçkariga to'p jarima doniga yetkazib berilyapti. Xurshid G'iyosov yutib chiqdi. 2-qavatdagi kurashda zarba berdi, zarbasi noaniq. Orada to'qnashib ketdi raqib bilan. Bu yerda qoida buzilishi yo'q. Shunchaki havodagi kurashda to'qnashuv bor. Jamoa vakillari Nodirbek Abdurazzoqov Ahmadaliyev yugurib keldi, o'zini taklif etdi. Ahmadaliyev nima foydasi bo'ldi buni? Sal yuqoriroqdan yetkazib berish kerak edi. Yana Ahmadaliyev. Mana shunday tarzda uzatsa bo'lardi boyiga. Holatda ham o'ziga to'p qaytib kelyapti. Sentoku. Yuqoridan kelayotgan to'plar Surxon jamoasi vakillari uchun qulay bo'lmoqda. Ofsayd yo'qmidi? Yo'q ekan. Yo'lda davom etadi Dilshodbek. Pastlatib yetkazib berdi. Sal noqulayroq. Zarba bor Papavada. Keyingi zarbachi. Bor rikoshet bilan darvozabon to'pni baribir egallab olyapti Dilshod Yo'ldoshev. Zarba muallifi esa Nodirbek Abdurazzoqov edi. Shunda aslida Ermatov deb shunday ma'lumot berishgandi. Top jarimadan yetkazib berildi. Topning yo'nalishini o'zgartira olishdi, bura olishdi, lekin darvoza tomonga emas. Okanka jamoasi vakillari yana bir bor ko'ramiz. Ofsayd borasida muammo yo'q, barchasi yaxshi. Lekin kamchilik shundan iboratki, aniq darvozaga yo'naltira olishmadi. Qobek Rustamov edi bu. Kundir. Toshmatov. Ha, so'nggi 2 turni muvaffaqiyatli o'tkazyapti. Va gol! Va gol! Hali endi g'alaba bilan tabriklashni boshlagandim. Endi g'alaba bilan tabriklashni boshlagandim. Okamki gol urdi. 2-1. Lekin hakam Rustam Lutfulin shoshilmayapti bu golni inobatga olishga. Va g'alaba bilan tabriklashga biroz erta shekilli. Ko'raylikchi. Mana to'p. Bu passiv ofsayd sifatida ko'rilmasmikan? Mana shu yerda to'p uzatilayotganda hakamga futbolchi o'yindan tashqari holatda edi. Lekin unga to'p tegmadi. To'g'ri darvozaga borib tushdi. Biroq u chalg'itib qo'ygan bo'lishi ham mumkin. Borib ko'rish ehtimoli bor Vardagilarda. Chunki hujumda ochilayotgan futbolchi ofsayd holatiga tushib qolgandi. Mana qarang, to'pga zarba berilgunga qadar ofsayd holati bor. Lekin u to'pga teginmadi. Biroq aktiv tarzda bu hujum nuqtasida hujumning mana shu qismida ishtirok etdi. Endi hushtakchalarmikan? Bo'ldi. Bo'ldi. Hushtak chaldi. Va mana shu hushtak Surxon jamoasi